tana shundori deb o'ylaydi. Mana shu moritana ko'rifondan chiqman. Agar ularga yegulik berilganida edi, omon qolishardi. Dengizda qolganlar, Rohingya qochqinlari yangi hayot boshlash harakatida. Ammo buning imkoni bo'lmayapti. Bizni Malayziyaga COVID bahonasi bilan qo'yishmayapti. Malayziya hukumati kemamizni ortga, Bangladeshga qaytarib yubordi. Bangladesh suv hududida biz bir oy qolib ketdik. Oziq-ovqat tugadi, odamlar o'la boshladi. Kuniga 5-10 nafargacha odam jon berardi. Ularga suv va ovqat berilmadi. Ayollar kaltaklanmadi, ammo erkaklarning sho'ri quridi. Men 9 kun och qoldim. Biz ota-onamizni boshqa ko'rmasak kerak deb o'yladik. 20 40 nafargacha bizga o'xshaganlar, yigitlar va qizlar ko'z o'ngimizda jon berishdi. Ularga yegulik berilganida omon qolishgan bo'lardi. Odamlar ochlikdan o'lishdi. O'lganlarni ko'z o'ngimizda dengizga otishdi. Men bunaqa azoblar haqida bilganimda safarga chiqmasdim. 5-10 kishi o'lar ekan, biz ham hayotdan umidimizni uzgan edik. Avvalgi Rohingya musulmonlari Myanmadagi zulmdan qochishgan. Bangladeshda ular kemalarga chiqishdi. Bor yig'ib terganlari yoki qarzga olganlarini odamlarni noqonuniy tashuvchilarga topshirishdi. Maqsad Malayziyaga, boyroq davlatga yetib olish edi. Muhammad Zubayr mening katta o'g'lim. U onajon, odamlar ketishmoqda, hamma ketmoqda, men ham ularga qo'shilib olaman deb uydan ketgandi. Ammo aksariyat dengizda aro yo'lda qolmoqda. Bangladesh mana shunday kemalarda sarson qolayotgan o'nlab odamlarni qutqarib qoldi. Biz kemaga chiqqanimizdan keyin 50 kun o'tib Bangladesh sohillariga keldik. Umidimizni uzdik. Ustimizga sho'r suv sepib turdik. Shu bilan omon qoldik. Uxlaganimizda bir-birimizga oyoq uzatib yotdik. Singlim sariq kasalligiga chalingan edi. Suv yetmasdi unga. Shunga o'lib qoldi. Singlim dengizning sho'r suvini ichganini bilib qoldim. Suv ichib qayta yotib yiqildi. Men uni quchoqlab yig'lardim, baqirardim. Odam tashuvchilar meni urmoqchi bo'lishdi. Kemadagi o'z joyimga borishga majbur qilishdi. Janozasi o'qilgach, singlimning jasadi kemadan tashlab yuborishganini eshitdim. Ammo o'z ko'zim bilan ko'rmadim. Odamlar ko'rishibdi. Men ham o'zimni tashlamoqchi edim, ammo Haris degan bola ushlab qoldi. Qanday unutaman bu azoblarni?